Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, O'zmaster kanal obunachilari. 2023 yil 19-iyun hafta kuniga dushanba. Biz Toshkent shahri Hasanboydamiz. Ko'rib turgan edingizlar, bizda bir dona original germanskiy shved qo'nanjinimiz bor. Shved qo'nanjinimiz mana originaldan keldi. Ko'pchilik so'ragan edi. Qo'nanjinimiz sifat. Janob Onajinni taxminan shu bo'ylariga keladigan bo'lsa, bo'ylari 1.50 o'lchangan, bo'ylari 1.50. Tri vazniga shu 430-450 kilo atrofida bo'lsa kerak, lekin jivoy vesini o'lchab ko'rmaganmiz. Oyi 1.5 yosh. 2 oy oldin onajinimizni qochirilgan, lekin hali tekshirtirib ko'rmadi, bo'g'oz deb kafolat bermaymiz, lekin qochirilgan. Hali tekshirib ko'rmadi, kelib ko'rib bemalol sinab olishingiz mumkin. Xolasi mana haqiqiy germanskiy shved sut yo'nalishi bo'yicha ostlarini ko'rib tursalar, dona-dona ertaga kelajakda zo'r sigir qilaman degan okalar, mana oyoq qo'llarini ko'rasizlar, hamma joyi bus-butun, molimiz sifat, haqiqiy germanskiy shved, mana to'qol variantidan jon tanasi, 1.5 yosh, bo'yi 1.50 santimetr. Taxminan vesi shu 430-450 kilo atrofida kelib qolsa kerak, va xolasi molimizni yeyishi, ichishi, sog'lig'i bo'yicha hech qanaqa muammo yo'q, va xolasi mana molimiz ko'rkam, bus-butun narsa, va xolasi kelajakda zo'r sigir qilaman, qaymoq yeyman, sutidan zo'r foydalanaman deydigan okalar aloqaga chiqib qolasizlar, mana jirnislarni bilasizlar, shved sigirlarini. Jonivor to'qol variantidan haqiqiy germanskiy shved. Mana oqtumshuq quloqlari ko'rib turganingizda, mana oldi gardonlarini, oyoqlarini baquvvatligini ko'ryapsizlar, mana jonivorlar haqiqiy sifat mo. Xudo xolisi aloqaga chiqurasizlar, shoshilinglar, aytibsizlar, telefon nomerlarimizni qoldirib o'tamiz. Manzilimiz Toshkent shahri Hasanboyda. Telefon nomerlarimizni ham aytib o'ta qolamiz. 94lik kodi bilan 673-9909. Mana xudo xolisi cho'y jonivor. Molimizga kelib yeyishini, ichishini hamma tomonini ko'rasizlar. Molda hech qanaqa ayb nuqson yo'q, bo'g'ozligini 2 oy oldin qochgan, 2.5 oy bo'ldi yanishmasam, simental buqadan qochgan edi. Hali lekin tekshirtirib ko'rmadi. Xudo xolisi nasib qilgan bo'lsa, bo'g'oz bo'lsa, kelajakda zo'r sigir bo'ladi mana jonivor. Sifatini qarang molni, haqiqiy german shvedlaridan molni qarang jonivor, oqtumshuq quloqlari, quloq raqami 129-48 ko'rib turganinglar, deyman molimiz judayam yuvosh jonivor, so'skalarini qaranglar, kelaverasizlar, xudo xolisi okalar shoshilinglar, kelajakda zo'r sigir bo'ladigan variantidan. Xudo xolisi yangi parchalarimiz ham kelib qoladi, kichkina buzoqlarimiz ham kelib qolishi kerak, xudo xolisi. Ostlar. Jonivor. Sifatidan so'raganligi. Bu yoqda qolaversa mana nemis buqochamiz bor, gibrid qo'nanjinimiz, nemis qo'nanjinimiz, simental qo'nanjinlar ham bor. Kelaverasizlar, xudo xolisa telefon nomerlarimizga aytib o'tganmiz. Manzilimiz Toshkent shahri Hasanboyda. Kelishtirib chiroyli qilib beramiz, xudo xolisa. Mana original simental qo'nanjinlardan sut yo'nalishi bo'yicha chempionlari mana. Kelaverasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.